Assalomu alaykum, hurmatli gruppadoshlar. Xudo xolasi mana viloyatimizni tadbiri hosil bayram ko'pkarimiz 2022-yilning 8-dekabr kuniga belgilandi. Xudo xolasa kechqurun ijtimoiy tarmoqlarda e'lonni beramiz. 8-dekabr kuniga belgilandi. Hosil bayramiga klaster sovg'a beryapti. Xolodilnik, kirmoshinlar. Televizorlar. Hosil bayramiga beriladi. Ertaga ko'pkariga ham qo'shilishi mumkin. Hali aniq ona berilgan yo'q. Erta ko'pkari bo'lsa, ko'pkariga ham qo'yilishi mumkin. Klaster tomonidan.